Urushishni, unaqa narsani o'rgatishmaganda. Bizada, Xorazmda shunaqada. Endi ko'chada o'sgan bolalar biladi. Urushmoqchi bo'lsang, deydi, o'g'il bolaga o'xshab urush, deydi, u yerda, deydi. Tushunyapsanmi, deydi. Latta, deydi, bo'lmasa, deydi, o'tirma berkinib, deydi, birovni orqasidan gapirib, deydi. Tushunyapsizlar? Bu snayper ham shu berkinib o'tirish, birovni orqasidan gapirib, qo'rqib o'tirishdek gapda. Erkakka o'xshab chiqib otishmagan, tars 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 bo'ladi. U qoni kamlar, u bitta o'qda o'ldiraman, mana shunday olaman, mana shunaqa движения larni qiladi. Endi erkaklar otishadi-da, mana bunaqa kalashni olib turib, tirsillatib, ta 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 qilib. Javohirga o'xshagan qoni kam kasallar yuraveradi snayperda berkinib. Ana, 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 ko'rdinglarmi, o'g'il bola? Mana shunaqa bo'ladi otish. Man вообще snayperda o'ynamayman. O'g'il, qo'yaver. Sani eloting o'ynayapti snayperda. Mana qara. O'zi snayper bilan o'ynayapsizlar sizlar.